Men bugun sizlarga band va tizgin kunlarimda foydalanadigan 6 odatim haqida aytib bermoqchiman. Bu odatlardan vaziyat qanday bo'lishiga qaramay chekinmaslikka harakat qilaman. Chunki ular kunimning samarador bo'lishini ta'minlaydi. Ertalab turib eng birinchi qiladigan ishim telefonni qo'limga olishdan o'zimni cheklash bo'ladi. Har doim ham shunday bo'lib kelmagan albatta. Avvallari eng birinchi bo'lib telefonni qo'limga olardim va WhatsApp, email hamda yangiliklarni o'qib chiqardim. Natijada xabarlarga qiziqib qolib, juda ko'p vaqtimni internetda sarflashimga to'g'ri kelardi. Xabarlardagi salbiylik mening butun boshli kunimni qanday kayfiyatda o'tkazishimga ta'sir qilmay qolmas edi. Bu odatdan qutulish uchun ilgari telefonim va kompyuterimni o'zimdan uzoqda saqlashga harakat qilgandim. Keyin esa budilnik ishlata boshladim va ertalab uyg'ongach, birinchi bo'lib telefonga emas, balki budilnikka qo'l cho'zadigan bo'ldim. Men qog'oz olib, unga "Sen nimadan mamnunsan?" deb yozib qo'yaman va uni doimo oldimda saqlayman. Kunimni ushbu yozuvni o'qish orqali boshlashim xayrli kun o'tkazishimga yordam beradi. Tadqiqotlarga ko'ra, shukronalik hissi bilan boshlangan kun salbiy tarzda tugamas ekan. Demak, kunni mamnun kayfiyatda boshlasangiz, tashvish keltiradigan o'ylar sizni bezovta qilmay qo'yadi. Bu kunni boshlashning eng ajoyib usullaridan biri. Qog'oz oling va unga siz javob berishni istagan biror yoqimli savol yozib uxlashga yotayotgan vaqtda qog'ozni oldingizga saqlab qo'ying. Ko'rib turganingizdek, men turli narsalarni yozib qo'yish odatini yoqtiraman. Tongda tishimni yuvayotgan vaqtim oynada doim "Men ongli insonman" degan yozuvni ko'raman. Bu odatimni ancha oldin boshlagandim. Men ongli insonman. Yozuvi kunni boshlash uchun menga katta kuch bag'ishlaydigan fikrlardan biri. Men buni boshqa hamkasblarim hamda mijozlarimga ham taklif qilaman. Chunki kunni shu fikr bilan boshlasangiz, sizni "Men tanadan iboratman yoki men ruhdan iboratman" kabi chegaralangan fikrlar bezovta qilmay qo'yadi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, biz ko'pincha "mening tanam" va "mening ruhim" yoki "qalbim" kabi so'zlarni ishlatamiz. Aslida esa biz ongdan iboratmiz. Biz o'z-o'zini anglab yetgan mavjudotlarmiz. Kunni mana shu faktni eslash bilan boshlash menga hayotni kuzatuvchi rolida yashashimga turtki beradi. Biz hamma narsaga kuzatuvchi sifatida qaraymiz. Har qanday munosabatlaringizni ham ongli inson sifatida bir chetdan kuzatsangiz, ushbu munosabatlarga muhabbat, ishtiyoq va mehr bilan yondasha boshlaysiz. Bularning barchasi jarayonni ongli ravishda tushunish orqali kelib chiqadi. Bunday fikrlarni qog'ozlarga yozib qo'yib, uyingizni har bir burchagiga yopishtirib qo'ying, toki ular sizga qanchalik kuchli ekanligingizni eslatib tursin. Bir necha yil ilgari shuni anglab yetdim. Men har kuni bajarishni istaydigan eng muhim ishlardan biri o'qib o'rganish ekan. Kunlarim uchrashuvlar, podcast yozib olishlar, Zoom uchrashuvlari va telefon qo'ng'iroqlariga vaqt sarflashdan iborat bo'lib qolgan chog'larda men o'rganishdan cheklanib qolardim. Chunki ham kitob o'qib, ham podcast eshitish ilojsiz. Ishonamanki, orangizda ko'pchilik xuddi shunday tajribaga ega va fikrlarimga qo'shiladi. Keyin esa men Blinkist dasturini uchratib qoldim. Bu dastur orqali 4000 ta kitobdan oladigan ma'lumotimni 15 daqiqada olish imkoniyatiga egaman. Bu dastur juda ko'plab funksiyalarga ega va menga keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Men u orqali ko'plab mavzularni qisqa muddatda o'qib o'rganib chiqishim mumkin. Men Blinkist tavsiya qiladigan mavzularning deyarli hammasini qiziqaman. Ushbu mavzularning barchasi bir nuqtada to'planganligi juda ham ajoyib. Bu dastur kitobni qisqa va tushunarli holatga keltirib berishi bilan ajoyib. Men ushbu dastur tufayli kitoblarning asosiy bo'limlari va kitob bermoqchi bo'lgan asosiy g'oyani qisqa muddatni o'qib olish imkoniyatiga egaman. Natijada hech bir kunim qiziqish va o'rganishsiz o'tganiga afsuslanmayman. Mening eng sevimli yozuvchilarimdan biri bu Thich Nhat Hanh dir. Uning yashash san'ati asari esa eng sevimli asarimdir. Shunday qilib, dastur menga o'zim sevgan kitoblar bilan qisqa fursatlarda tanishib chiqish imkoniyatini yaratdi. Hamda ularning hayot uchun eng kerakli asosiy g'oyalarni o'rganib chiqishimga imkon yaratib berdi. Men ko'pincha kitoblardan o'rganish va real hayotda ham qo'llash mumkin bo'lgan g'oyalarni qidiraman. Bu dastur mening kunlarimni o'zgarishiga sabab bo'lgan asosiy omillardan biri. Men bankda, mashinada, zinapoyada bo'lishim yoki piyoda sayohat qilayotgan bo'lishim mumkin, ammo doim o'qib o'rganishdan davom etayotgan bo'laman. Keyingi aytmoqchi bo'lgan odatim borasida ko'pchiligimizda o'zaro ziddiyatli fikrlar bo'lishi mumkin. Albatta, har kimning ham o'z qarashlari mavjud bo'ladi. Men uchun bu odat o'zimni qanday his qilishimni mutlaqo o'zgartirishdek katta vazifani bajargan. Bu ko'pchiligimiz eshitgan kashnitsimon osh ko'kdan qilingan sharbatdir. Men bu sharbat haqida juda ko'plab podkastlarda eshitgan edim. Keyin esa u haqida turli maqolalar o'qiy boshladim. Shundan so'ng ma'lumotlardan samarador tarzda foydalanish hamda sog'lom hayot tarzida qolish uchun o'zim ham bu sharbatni kundalik uchun icha boshladim. Men bu odatni 2020-yilning yanvarida boshlagan edim va shundan beri uni hayotimga juda yordami tekkanini sezmoqdaman. Men har safar ushbu sharbatni ichganimda o'zimni yengilroq va yanada chaqqon his qila boshlayman. Men kunning o'rtasida charchoq yoki xorg'inlik his qilayotgan bo'lsam yoki o'zimni holsiz his etayotgan bo'lsam, sharbatni ichaman
Bu energiyani qayta to'plashning eng sog'lom usullaridan biridir. Men ushbu sharbatni sizga ham tavsiya qilgan bo'lardim, chunki u sizning ham hayotingizni meniki kabi mutlaqo yangi tarzda o'zgartirib yuborishi mumkin. Ko'pgina hollarda jurnal tutishni vaqtni ko'p sarflashiga sabab bo'ladigan odatlar qatoriga qo'shadi. O'tirib nimalarnidir yozishga ketgan vaqtda amalda nimadir harakat qilishing mumkin deyishadi. Biroq men kunlik rejalar va maqsadlarni aniq tuzib olish uchun jurnal tutish eng foydali va ahamiyatli odatlardan biri deb o'ylayman. Chunki jurnal tutadigan insonlar o'z maqsadlarini tushunishadi va doim nima uchun hayotidagi mazmundan boxabar bo'lishadi. Uchrashuvdan, muhim qo'ng'iroqdan, qanday ketishi noma'lum suhbatdan oldin ushbu jarayonni qanday ketishni rejalashtirib olishim menga aslida kim bo'lishim kerakligi va o'zimni qanday tutishim kerakligini eslatib turadi. Bunday aniqlik kishiga dadillik bag'ishlaydi va kun davomida sodir bo'ladigan g'alati va tushunarsiz holatlarni o'zim istagan tarzda boshqarib turishimga kuch beradi. Yozuvlarimdan ko'rib turishingiz mumkinki, ularning hech biri chiroyli, mukammal yoki diqqat bilan tuzilgan emas. Ular birdaniga va hech qanday tayyorgarliksiz yozilgan yozuvlardir. Ba'zida esa shunchaki tasodifiy fikrlarimni va hatto istasam hech qanday mazmunga ega bo'lmagan shakllarni ham jurnalimga tushirib qo'yaman. Bu menga erkinlik hissini beradi va mukammal bo'lishga intilishni bas qilaman. Yozuvlarni eng ajoyib usullarda tushirishning hojati yo'q, shunchaki fikrlaringizga erkinlik bering va qiladigan ishlaringizni oldindan belgilab turuvchi har qanday fikrni yozib qo'ying. Men ba'zan yozayotgan chog'larimda shunchalik miyamda nimalar kechayotgan bo'lsa, shularni ifodalayman deb o'ylab qolaman. Mening kunim foydali va samarali o'tayotganligi hech narsaga chalg'imay qolishimni anglatmaydi. Men telefonimga kelgan xabarda, ijtimoiy tarmoqlardan yangilik kelganida va dunyoning narigi chekkasidagi jamoadoshim xabar yo'llaganda va hokazo boshqa holatlarda ishimdan chalg'ishimga to'g'ri keladi. Men chalg'ish jarayonida unumli foydalanishni o'rgandim. Biz odatda har qanday chalg'ish holat va chalg'ituvchi narsani yomon narsa sifatida qabul qilib olamiz. Biz chalg'iganimiz uchun o'zimiz aybdor his qilamiz va o'zimizga "Eh, e'tiborliroq bo'lsam yaxshi bo'lardi" yoki "Eh, samarador bo'lishim kerak edi" deb tanbih beramiz. Shunday qilib men har safar chalg'iganimda qum soatni olaman va uni teskari qilib qo'yib vaqtga start beraman. Belgilangan vaqt tugagach darrov ishimni davom ettirishga o'taman. Bu usul menga vaqtdan unumli foydalanishni, chalg'ish jarayonidan kerakli tarzda foydalanib qolishni o'rgatdi. Endilikda men har bir soatda o'zimga 5 daqiqa beraman va buni chalg'ish vaqti deb atayman. 5 daqiqani esa internetdagi yangiliklarni o'qib olishda ishlataman. Vaqtimni samarador tarzda bo'laklarga bo'lganim tufayli ba'zi chalg'ish vaqtlarimni ham orqaga surib qo'ya qolaman. Umid qilamanki, bu video sizni mening samaradorligimni saqlab qolishga yordam beradigan 6 odatimdan xabardor qildi. Bu odatlar menga har qanday band kunimni ham osonlik bilan, yengil tarzda o'tkazishimga yordam beradi. Ayni damda Blinkist dasturi bizning obunachilarimiz uchun maxsus taklif e'lon qildi. Siz endi Blinkistdan 7 kun davomida bepul foydalanishingiz va 25%lik chegirmalarni qabul qilib olishingiz mumkin. Har hafta men aytgan odatlarning bittasini o'zlashtirishga harakat qiling va ushbu odatlardan qaysi biri sizga ko'proq ma'qul tushsa, o'sha odatni kuningizning tarkibiy qismiga aylantiring. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.